Voy kelin, shu oyog'imni gaymariti boshlandimi deyman, ko'nglim aynib ketyapti, bir shamol qiling manga. Xo'p, oyijon. Ha, ona, tinchlikmi? Voy kelin, nimaga shamol qilyapsiz, mani shamollatmoqchimisiz? Shamol qilma onamlarga. Oyijon, o'zingiz tezga bir nima yomonlik qildi, man ishingiz yoqmaydi. Kelin, tishim og'riyapti, muzdekkina suv olib keling. Tishingiz og'risa, iliq suv olib chiqing. Yo'q, menga muzdekkina olib keling, o'shanda tuzaladi maniki. Hozir. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Bu yoqqa kelgin. Ha, ona. Mana bu sovuq suv ushlagin. Ha, sovuq suv ekan. Har kuni issiq suv so'rayman shulardan. Issiq suv bergin deyman, mana bu tomog'imni mazasi bo'lmayapti. Nimaga onamlarga issiq suv bermaysan? Nimaga sirpamdagi tishlarni sildirasiz, man cho'chib o'zlarim. Kelin, shu belimni язва si qo'zidi, bir massaj qilib qo'ymaysiz? Xo'p, bo'ladi, oyijon, so'riga chiqing. Ha, ona, nima qilyapsizlar qayindan kelin? Voy kelin, man sizga ustimni yopib qo'ying dedim, ustimga chiqib olib o'tiring demadim. Tushing ustimdan. Voy, oyijon. Ya ponchak, onam ustidan tush, hozir bellarini sindirasan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ko'nglingni xotirjam qil, olib boramiz. Hoy kelin, ana o'tgan oy olgan kir mashinamiz bor, o'shanga qizil бантик cha o'rang, o'shani singlim to'y qilyapti, to'yiniga olib boramiz. Voy, oyijon, uyat bo'ladi. Undan ko'ra Texnocityga boraylik. Texnocity? U yerda nima bor? Oyijon, Texnocityda 349 ming so'mga 5 ta narsa xarid qilsak bo'ladi. Faqat Texnocityning Instagramiga подписка bo'lgan bo'lsak bo'ldi. Beshta narsa nima ekan u? Mana холодильник 7 Cage 211 modeli. Avtomat kir mashina 8 kilolik, motoriga 10 yil garantiya, oyijon. Bosh германский dazmol, sat gilami 2 ga 3, сушилка ham bor. Zo'r ekan u. Muhimi, bosh to'lovi yo'q, bitta pasport evaziga beriladi hammasi. Mashinani texpasporti bo'ladimi? Bo'ladi, beradi o'shanga. Faqat tezroq olaylik, chunki aksiya 11 oktyabrda 21 oktyabrgacha davom etadi. Voy, bu ham zo'r ekan. Bo'ldi, olamiz. O'g'lingiz keldilar, chaqirgandim, ey. Ha, tanlab bo'lingizlar, ketamizmi, onam qanlar? Mana, oyijon. Voy. Kelin, mani nimaga shkaf ichiga qamab qo'ydingiz, nafas qilib o'lsin dedingizmi? Jinnimisan sen? Oyijon, voy.